куянча кымыш деп кайып кетерсин кайрагына. Эки күндө мөлтүрөп кайтып келесин ба, бири? Башымдан сасып тиза мен да кайтып келмейм. Коран кышта неме айта дөлтегине мына зардекче. Аясы деген газ жок. Баабир кайтып келе. А, куламызды кетти. Кем о? Мен Захарчанмын. Эки күндө дөдүн бу чичила башлыгы 1,5 күндө кайтып кеттики. Нимадандыр жанчал чыккан, эки турган ишке бугуну топомайып. Бирок сен кишти мейткен болсо, кайга кетесин? Темалаш кылмайсыңбы? Кетемин. Эй, булар болмасын кетемин деүриш аялла каныда барма деймин. Кетсең той касар билеге икте навоз билан битте гонажынды пулун ташап кет, хама? Ota-nezi toza hurmat qilaman deb bo'lmasam ketvar edim. Ana pechkani morsdan tutun chiqyapti. Tozalab bering, patologim qorayib ketdi. Pechkan past ko'zini ochib qo'y, tutamaydi. Jurasini to'ydi, ichib olib, bo'yinchini ko'tarishdi bilan. Hamma narsaga o'zim tirkyapman. Men bo'lmasam bolaga ham qaramaydi. Ketaman. Voy xotinjon, iltimos ketma, sen ketsang aylanib topolmay qolaman. Shunaqa deyishim kerak emas, so'ymal, ketsang ketaver. Chicago tagliklari bor, nima qim bor? Shunda taqib qo'yaman, bittasi bir kunga yetar. Birinchidan chang o'tkazmaydi, ikkinchidan namlikni ko'rsatadi, uchinchidan yumshoqqina chaqaloq terisiga mos. Agar chaqaloqlarni tanlov imkoniyati bo'lganda 100% Chicago'ni tanlagan bo'lardi. U menu didi yo'q, sen sirqovni tanlaganman. Ketsang ketaver, xos chashmay turibdi. Birinchi tushib kelganda ketaman deb qo'rqitdi. Tushib kelganiga 10 yil bo'ldi, endi bundan baland gapirsang, ketasan deb qo'rqitadi. Baribir men aytgan bo'lar. Osmon deyishikni javobingizlar sovib ketdi. Ketaman der ketsa ketar. Hamma narsa bayat shayat bo'lsa nima yetmayapti senga? Ketaman deb jonimga tegib ketding-ku. Like yetmayapti. Men bilan like bosmayapti. Bosyapti-ku, nima qilsin bundan ortiq? Ha, bosyapti, bosmayotganlari ham bordi. Nima qilsin? Like bilan podpisasi bossa bo'ldimi? Tinch yashaymizmi? Shu ro'zg'or tinch bo'lami? Ha. Do'stlar, Brazilian kuyib ketsa ham bosinglar mana. Mana like, mana podpisasi. Tars-tars. 150 mingta like qilib tashlanglar, mana qozicha ketaman deb ikkinchi marta gapirmasin menga, to'z jonimga deydi qorong'i qishda. Topqanim uni kelib ketishiga ketyapti. Mana ko'rsat, nima qilsin? Like bilan podpiska bosing. Bosingizlar, davay. Tigishik.